Bugun siz bilan futbol olamining eng mashhur yulduzlaridan biri Neymar haqida top 5 ta qiziqarli faktni bilib olamiz. Tayyormisiz? Unda ketdik. 5 fakt. Neymar bolaligida juda kambag'al oilada yashagan. Hatto ba'zi paytlar oilasida futbol topi sotib olishga ham pul bo'lmagan. Lekin u hech qachon orzusidan voz kechmagan. 4 fakt. Neymar atigi 19 yoshida Braziliyada super yulduzga aylangan. Uning driblinglari va fokuslari internetni portlatib yuborgan edi. 3 fakt. Neymar bir vaqtning o'zida ham futbolchi, ham aktyor bo'lib ko'ringan. U mashhur serial va reklamalarda qatnashgan. 2 fakt. Neymar va Messi juda yaqin do'st hisoblanadi. Hatto ular maydondan tashqarida ham birga vaqt o'tkazishadi. 1 fakt. Neymar tarixdagi eng qimmat transferlardan biri bilan Paris Saint-Germain klubiga o'tgan. Transfer narxi deyarli 222 million yevro bo'lgan. Sizga qaysi fakt eng qiziq tuyuldi? Kommentda yozib qoldiring va futbol videolari uchun obuna bo'lishni unutmang.